Polvon qayerdasan? Shofirxon Davuddan. Davud polvon. Qani xalating, san davraga kelibsan. Manga ham ko'p narsa bu xalatingni kiyib kel. Xabar ko'taryapti, talab qilyapti. Qayerdasan? Peshko'dan o'ting nima? Ha? Doston polvon Peshko'dan, Shofirxondan Dovud polvon. Bitta qarsak bo'lsin, bitta chapon 100 000. Shundaymi, Akmal? Yana tabaq. Yana Bitta chapon 100 000. Yana tabaq, bir chapon 100 000. Yana tabaq, bitta chapon. Shu polvonga talabgor bormi? O'zini tengi bo'lsa, men o'zim hakamlik qilaman. O'zini tengi bo'lsa, men o'zim hakamlik qilaman shu yigitga. Ina hozir kadomash победит, ino nektasan? Birodaro, polvono, hamqishloqo, nafamdam nadetон. Пага маҳалле стадионашба калон кураш мешуд. Ҳабдата моли майда 50 000 пул. Ҳаммотонро таклиф мекунем. На. Talabgor bo'lsa chiqib olishmayman deyapti. Alo, hurmatli o'rtoqlar. Eshitmadim demanglar, polvonlar, kurash ishqibozlari, kurash muxlislari. Ertaga 22-chillaga Buxoro jamoat xo'jaligining markaziy o'yingohida katta kurash bo'ladi. Roziq polvon aytyapti, 50 ta sarkash jonli mol, 50 million pul qo'yaman. Bitta qarsak bo'lsa Roziq polvonga ertaga hamma o'sha maydonga bo'ladi. Kurash katta kurash bo'ladi, xudo xohlasa. 50 sarka, 50 million pul dedi. Omadini bersin shu yigitlarga. Buydi o'yini chiqelilar mekaritu. Hurmatli davra qatnashchilari, kurash muxlislari, kurash ishqibozlari, bitta e'lon bor. Hurmatli o'rtoqlar, mana o'tgan yil mana shu yerga.